Здравствуйте! Ассаламу алейкум! Азиз рус тілін өргенеткен юртташлар! Бүгін сізлерінің ілтимасыңызге көре, біз заманларыны сізге өргетеміз. Яни, гәпірейіп түрген пәйтімізден алдын бүген ішлер, гәпірейіпкен пәйтімізді бөлейіпкен ішлер, хамда енді біз сөзлегенден кейін рой берәдіген ishlar bo'yicha gaplashamiz. Lekin mana shu holatlarni biz 3ta darsda sizga ko'rsatamiz. Shuning uchun bugungi darsni siz birinchi dars deb qabul qiling va bugun biz o'tgan zamon haqida gaplashamiz. Fe'llar bor. Rus tilida glagol deyiladi. Bu fe'l nima? Fe'l birorta jism yoki bir predmet, umuman biror narsani harakati. O'zbek tilida bu harakatlar odatda moq qo'shimchasi bilan belgilanadi. Masalan, gapirmoq, yurmoq, ketmoq, yog'moq, kiymoq. Ko'rdingizmi? Har bitta so'zning so'ngida moq va o'zbeklar ana shu moq qo'shimchasini o'rniga quyidagi qo'shimchalarni qo'shib, voqeani o'tib ketgan vaqtini bildiradi. Masalan, dim qo'shimchasi bor o'zbeklarda. Gapir moq. Ekranga qarang. Moq qo'shimchasini o'rniga men dim qo'ysam, shu ishni men qilganligim va bu voqea o'tib ketganini anglatadi. Gapirdim. Sen gapirding. E'tibor bering, gapir so'zidan keyin moqni olib tashlab, ayni o'sha kerakli qo'shimchalar dim, ding, ding, dik va hokazo shu qo'shimchalarni qo'yyapman. Gapirdim, gapirding, gapirdi, gapirdik, gapirdingiz va gapirdilar. Ruslarda qanday? Muhtaram rus tilini o'rganayotganlar, ozroq murakkabroq. Nimaga? Fe'llarni, ya'ni rus tilidagi barcha fe'llarni 3ta guruhga bo'lishingiz kerak. Ekraningizga qarang. So'zlar paydo bo'ladi. Va rus tilidagi moq qaysi? Bu t bilan yumshatish belgisi. So'zni oxiriga e'tibor bering. T deb talaffuz qilamiz. Ya'ni delat. Ko'rdingizmi? Men delat demayapman. Delat. Ana shu t degan tovushim t bilan yumshatish belgisini bildiradi. Bajarmoq, qilmoq va rus tilida ayni ana shu t bilan yumshatish belgisi moq hisoblanadi. Nima sababdan men oz qiyinroq dedim rus tilida? Sababi rus tilining fe'llari 3ta guruhga bo'lingan. Hozir sizga tushunarli bo'lish uchun 3ala guruhdan bir vakil sifatida bittadan so'z ko'rsataman. Отвечать birinchi guruhda fe'l. Keyingisi so'zimiz говорить gapirmoq. Ikkinchi guruhda fe'l. Uchinchisi itti bormoq, yurmoq. Endi ekranga diqqat bilan qarang va so'z oxiridagi t bilan yumshatish belgisi kelgan, ya'ni o'zbek tiliga aynan o'sha moq deyiladi. E'tibor bering. Отвечать so'zida t bilan yumshatish belgisi oldida a harfi turibdi. Demak, bu guruh fe'llar birinchi guruhda deyiladi. Ikkinchi fe'lga e'tibor bering. T bilan yumshatish belgisi, ya'ni moq qo'shimchasini oldida i harfi turibdi. Bu ikkinchi guruhda fe'llari. Va uchinchi fe'lga qarang. Bu umuman noto'g'ri fe'l. Bir boshqacha aytganda, bu so'zlar umuman qoidaga bo'ysunmaydi. T harfidan keyin i harfi kelib qolyapti. Ya'ni moq deb tarjima qilyapmiz. Bormoq, yurmoq, itsi. Siz savol berishingiz mumkin, nima keragi bor 3ta guruhga bo'lishda? Bugun biz siz bilan o'tgan zamonda gaplashamiz va juda ham birinchi, ikkinchi guruhda muhim emas. Lekin keyingi darsimizda hozirgi zamon va kelasi zamonni o'tganimizda ayni mana shu birinchi guruhda hamda ikkinchi guruhni ajratish kerak bo'ladi. Endi o'tgan zamon haqida gaplashamiz. Va birinchi qatorga birinchi guruhda fe'llarni yozamiz. Tasavvur qiling, qo'lingizda rus tili slovari, lug'ati.
Siz moq harfidan oldin a kelgan so'zlarni toping. Ana shu hamma so'z birinchi gruppa. Va hozir men aytadigan hamma qoida mana shu so'zlarga teng keladi. Men misol tariqasida sizga 5 ta so'zni aytaman. Делать bajarmoq, qilmoq, dam olmoq, отдыхать qatvicha javob bermoq, гулять sayr qilmoq, изучать o'rganmoq. E'tibor bering, moq qo'shimchasidan oldin a yoki гулять so'zda ya kelyapti. Bu yerda ya degan harfni chalkashtirmang. A bilan ya bir xil. Bitta vazifani bajaradi. Faqat gulat bo'lmaydi-ku, shuning uchun gulyat vazifasi bir xil. Mana shu moqni o'rniga ruslar 3ta qo'shimcha qo'shadi. Ana shu qo'shimchani qo'ysangiz, siz o'tgan zamonda gapirgan bo'lasiz. Moqni olib tashlaymiz делать so'zidan. Дела qoldi. Endi ana shu moq o'rniga erkak kishini vazifani bajarganligini bildirish uchun l qo'shimchasini qo'yamiz. Делал so'zi hosil bo'ldi. Lekin ruslarda bitta qoida bor. Urg'u tushgan bo'g'indan keyin kelgan unli harf o'qilmaydi. Делал so'zida urg'u de bo'g'iniga tushadi. E'tibor bering, de so'zidan bo'g'inidan keyin ladan keyin a kelyapti. Demak, o'qimaymiz. Делал. Ko'rdingizmi? Siz делать yoki делал degan bir qo'pol gapirmasdan o'sha a harfini talaffuz qilmang. Делал. Bajardim, qildim. Endi faqat o'zim haqimda emas. Birorta erkak kishi bajarganligini bildirsam ham делал degan gapni aytishim mumkin. Masalan, я делал, men bajardim. Он, у, он, ana demayapman. Он erkak kishi, он делал, u bajardi. Yoki bo'lmasam birorta jism, aytaylik, birorta tashkilot, bank делал. Bank bajardi. Agarda shu vazifa o'tgan zamonda женский родга taalluqli bo'lsa, ya'ni ayollarga taalluqli bo'lsa, ladan keyin ayol so'zida boshlanadigan a harfini qo'shib gapirasiz. La qo'shimchasi. Делала. Ko'rdingizmi, men делала demayapman. Делала. Aynan shu la qo'shimchasi ayol kishi bajarganligini bildiradi. Masalan, Наташа делала. Наташа bajardi. Аптека делала, аптека бажарда. Она делала, у қылды, у бажарда. Ва оша у аял кишилигини билдиряпти. Энди көпчиликда қандай? Көпчиликда биласиз, рус тилида уй ҳамда и ҳарфлар билан лар қўшимчасини ясаймиз. Масалан, магазин, магазини, мальчик, мальчики, девочка, девочки. Энди бу ерда ҳам ини қўямиз. Li qo'shimchasi bo'ladi. Делали. Birinchi gruppa fe'llarda moq o'rniga la, la, li qo'yib gapirsangiz, siz o'tib ketgan ishni bajarayotganligini tushunishingiz kerak va anglashingiz kerak. Endi bugungi dars yuzasidan misollar keltiramiz. E'tibor bering, barcha so'zlarimizda o'tgan zamon qo'shimchalari. Быть, болмок, был, была, были, сказать, айтмок, сказал, сказала, сказали, говорить, гапрмок, говорил, говорила, говорили, знать, бельмок, знал, знала, знали. Стать, турмок, стал, стала, стали. Хотеть, хохламок, хотел, хотела, хотели. Иметь, ига бульмок, имел, имела, имели. Видеть, курмок, видел, видела. Видели. Жить,
Yaşamak. Жил, жила, жили. Работать. Işlemek. Работал, работала, работали. Понять. Düşünmek. Понял, поняла, поняли. Спросить. Сурамок. Спросил, спросила, спросили. Дать. Бермок. Дал, дала, дали. Получить. Кабыл кылмок. Олмок. Получил, получила, получили. Сидеть. Отырмок. Сидел, сидела, сидели. Взять. Олмок. Взял, взяла, взяли. Начать. Башламок. Начал, начала, начали. Считать. Санамок. Считал, считала, считали. Писать. Язмок. Писал, писала, писали. Решить. Халкалмок. Решил, решила, решили. Ждать. Ктмок. Ждал, ждала, ждали. Барча сөзләрне машк кылын. Сез белән Мухсин ака булды дия. Хәер дип каламан. До свидания. Хөрмәтле тыңлаучы, экраныгызда күреп торган ушбу рәкамга Telegram ачың ва мөрәҗәгать кылың. Шунда сез шәхсән Telegram аркалы мендән индивидуал дәрс алышыгыз ва рус телен өйрәнүегез мөмкин булады.